nere på chamt. Shuna kelibdi de Mohnagan oldi. Ya assalomu alaykum Mohnaga, yaxshimisiz? Ey omon bo'ling. Ey pochalari bo'lasizmi? Sen Mohnagan shuna qolib qoldi dedi. Ko'p bo'lgani yo'q, yaqindagina bo'lib qoldi. Ya ishqvozim qizmiz, qo'yvorgan. To'yxonaga kelibdi de, mana mashinadan tushib bir tiyin bermasdan to'yga kirib ketayotganmish Mohnagan. Haligi taksisti jag'la chiqib, "Ey Mohnagan, ey 6 so'sangiz o'zingizga, ey 6 so'mni bermaysizmi?" desa, "Ey kekir tog'ni kerma ketaver, kechqurun opangga berib qo'yaman, rachot olib ketamiz." Rachat bo'lib yuraveraylik. Ilohiy muxlislarimizni hamisha xursand qilib yuraylik. Sizlarga maqtamasam kimga maqtanaman? Ham san'atkorman, endi to'g'risi sport bilan hali ham shug'ullanib turibman. Sakrama 50 ishda zaman. Bu yaqinda Istanbulda hali musobaqaga qatnashtirishdi. 4-chidan qora belbog' sohibini olib keldim karate bo'yicha. Doiradan tashqariga chiqib ketdim. Yana bitta xursandchilik bor, men kirayotganimda so'radi. Haqiqatan yaqinda 10-chi farzandi dadasi bo'ldim ustam. Meni Barkamol avlod bolalar maktabiga direktor qilib tayinlashdi. Buni bilasizlar. Keyin bildim nima uchun. Chunki Barkamol avlod bolalar maktabida bolalarni ko'paytirish kerak ekan. Kim tez ko'paytiradi desa. Haqiqatan reklamamni qo'yib qo'ydim, ko'payib ketdim. Bolalar, bolalarni hamisha tarbiya qilib yurish baxtiga muyassar bo'laylik. Ilohim, ustoz shogird an'analariga ko'z tegmasin.